أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر سنگره او معنینه لخت قان قلب یردتك بس لخت قانه پرچه گوشت قلب یردتك Bas parça go'shtni suyaklar qilib yaratib, u suyaklarga go'sht qopladik. So'ngra unga jon kiritib, oldingi holidan butunlay boshqacha bir vujudni paydo qildik. Mu'minin surasi 14-oyat. Embriologiya fanning bir sohasi bo'lib, u onaning bachadonda embrionning rivojlanishini o'rganadi. Yaqin-yaqinlargacha embriologlar Embrionda suyaklar va mushaklar bir vaqtning o'zida rivojlanib boradi deb taxmin qilishar edi. Ammo yangi texnologiya rivojlanishlari sharofati bilan o'tkazilgan ilg'or mikroskopik izlanishlar Qur'ondagi vahiy so'zma-so'z to'g'ri ekanligini isbotlaydi. Mikroskop orqali kuzatishlar ona bachadondagi embrionning rivojlanishini xuddi bu oyatlarda xabar berilganidek sodir bo'lishini ko'rsatdi. Avvalo embrionning tag'oy to'qimasi qotib suyakka aylanadi. So'ngra suyaklar atrofidagi to'qima ichidan tanlab olingan mushak hujayralari birin-ketin kelib suyaklarga yopishadi. Shunday qilib go'sht qoplanadi. Bu hodisa rivojlanayotgan inson nomli bir ilmiy nashrda quyidagicha so'zlar bilan ifodalangan. 7-chi hafta davomida suyaklarning rivojlanish bosqichida skeletning shakli embrionning umumiy ko'rinishini belgilab beradi. Mushaklar bir vaqtning o'zida rivojlanmaydi, ammo ularning rivojlanishi sal keyinroq boshlanadi. Mushaklar butun tana bo'ylab suyaklar atrofida o'z joylarini egallaydi va shundan so'ng suyaklarni qoplab oladi. Shu tarzda mushaklar o'zining hammaga ma'lum shakli hamda strukturasini oladi. Mushaklar bilan qoplab olish bosqichi 8-chi hafta davomida sodir bo'ladi. Qisqasi Qur'onda xabar berilganidek, insonning rivojlanish bosqichlari zamonaviy embriologiya kashfiyotlari bilan hamohangdir. Doktor Morris Bukel zamonaviy bilimlar asosida u Qur'on butunlay obyektiv ravishda yaxshilab o'rganib chiqilganda, takroriy holatlarda allaqachon qayd etilgani kabi, bu ikkisi o'rtasidagi muvofiqlikni bilib olish mumkin. Muhammad alayhissalom zamonidagi biror kishi o'sha davrning bilim darajasi hisobga olinganda, bunday xabarlarni yoza olishi mumkin emas. Bunday mulohazalar Qur'onning nozil etilishida uning yagona o'rnini ko'rsatuvchi va faqatgina materialistik fikr yuritishga chorlaydigan biror tushuntirish keltirishga betaraf olim o'zining qodir emasligini tan olishga majbur qiluvchi dalillarning bir qismidir. Doktor Morris Bukel, Parij universiteti jarrohlik klinikasining sobiq mudiri. Muhtaram birodarlar, ushbu Telegram kanalida kanalimizga doir xabarlar, unga doir yangiliklar, e'lonlar berib boriladi. Muxlislarimiz bunga a'zo bo'lishni unutmasinlar.